Assalomu alaykum aziz obunachilar. Xush kelibsiz PNC TV kanaliga. Agar obuna bo'lgan bo'lmasangiz, obuna bo'ling. Men sizlarga bugungi kursni ko'rsataman. 1000 rublingiz Tojikistonga qancha bo'ladi? Menimcha ko'p kishiga interesni bo'lsa kerak. Bugun 29-dekabr 2020. Ming rublingiz bugungi kunda 152 somon 30 dirham bo'lyapti Tojikistonga. Endi dollarni ko'ramiz. 100 dollarimiz qancha bo'ladi? 100 dollarimiz 1130 somon rona. Yana bir marta rublni ko'ramiz. 1000 rublingiz 152 somon 30 dirham bugungi kunda. Agar kimgadir video yoqsa like va o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring.